1995 yildan beri O'zbekiston bozoriga barcha turdagi yog'och dastgohlarini yetkazib berayotgan Eman Engineering Toshkent shahar markazida o'zining birinchi ko'rgazmali o'quv markazini ochdi. Eman Engineering shu vaqtga qadar 500 dan ortiq katta va kichik loyihalarni amalga oshirgan va siz bu yerdan yog'ochsozlik uchun kerak bo'ladigan barcha uskunalarni topishingiz mumkin. Eman Engineering'dagi yog'ochsozlik dastgohlarining asosiy qismi Germaniya va Xitoydan olib kelinadi va barcha turdagi mahsulotlarga 1 yildan 5 yilgacha servis xizmati uchun kafolat beriladi. Eman Engineering korxonasi 1995 yildan beri O'zbekiston bozorida mebel ishlab chiqaruvchilar uchun barcha turdagi uskunalar va xomashyolar ta'minoti bilan shug'ullanadi. Nafaqat sotish bilan, balki servis xizmat ko'rsatish, o'qitib berish, o'rgatib berish, treninglar va loyihalash bilan shug'ullanadi. Bugungi kelib O'zbekiston bo'ylab 500 dan ortiq loyihalar amalga oshirdik. Asosiy maqsadimiz ishlab chiqaruvchilar bilan birgalikda rivojlanib, jahon standartlari darajasiga chiqish. Umuman olganda O'zbekistonda hozir bugungi kunga kelib yog'och qayta ishlash, mebel ishlab chiqarish rivojlanish tempi juda yuqori. Bunga omil demi, ishlab chiqarishga bo'lgan sharoitlar, undan tashqari qurilish oshib borayotgani va albatta O'zbekistondagi mebel sifati ham dunyo standartlariga yaqinlashib bormoqda. Shuning uchun ham biz har doim yangi texnologiyalarni O'zbekistonga olib kelishga harakat qilamiz va eng yangi xomashyo bilan mebelchilar, mebel ishlab chiqaruvchilar ta'minlashga tayyormiz. Kompaniya sizga sifatli mahsulotini sotish bilan cheklanib qolmaydi, balki mahsulotdan to'g'ri foydalanishni o'rgatadi hamda korxonangizga o'rnatib ham beradi. 15 yildan beri mebel sohasida faoliyat yuritaman. Bizda mana shu Eman korxonasi bilan 2012 yildan beri hamkorlik qilyapmiz. 2012 yildan beri hamkorlik qilib, bulardan bir nechta Germaniyaning Homik kompaniyasining uskunalarini olganmiz. Bizning birinchi xarid qilgan uskunamiz arra deymiz, bizda duxpilni arra deymiz. Shunaqa arra sotib olganmiz. Altendorf degan arra sotib olganmiz. Birinchi bo'ldi. Mana o'sha uskunamiz hozirgacha ishlaydi. Haqiqatan zo'r uskuna. Juda bir odam ishlaganda mazza qilib ishlaydigan uskuna. Haqiqatan. Mana men juda o'sha uskunani menga yoqadi. U necha yil bo'ldi o'sha xarid qilganingizga? 2013 yil xarid qilingan. Uje mana hozir 9 yil bo'ldi. Undan keyin mana kromka yopishtiradigan uskuna sotib oldik. Keyin mana chip uskuna sotib olganmiz. Ana abrovatish center deydi. Shunaqa uskuna sotib oldik. Va xolisa yomon bo'lmayapti, uskunalar yaxshi. Uskunalar yaxshi, zamonaviy. U ishlashlari, katsivasi va to'shnislari juda zo'r. Gap bo'lishim mumkin emas buningsiga.